Ulamolar aytadi, musulmon kishini albatta 3 ta qo'rg'ondan bitta qo'rg'oni bo'lishligi shart. Yoki uchalasi bir vaqtda bo'lishligi kerak, yoki uchalasidan bittasida doim bo'lib turishligi kerak. Bitta qo'rg'oni masjid. Modomiki musulmon masjidda bo'lar ekan, dunyo fisqi fujur fasodlaridan omonda bo'ladi. Doim masjidda imkoniyat bo'lmayapti turishlikda. Ikkinchi qo'rg'oni Allohning zikri. Ya'ni tilida, dilida Allohni zikr qilib turishi kerak. Shunda u albatta bir qo'rg'onda ichida bo'ladi. Va uchinchi qo'rg'oni Qur'on tilovati. Uchalasiga ega bo'lgan kishi shaytondan uzoq bo'pti deyiladi. Endi mana shu uchala qo'rg'ondan birortasida bo'la olmayotgan bo'lsa bir inson, albatta u shaytonning qo'rg'oniga tushib qoladi deyiladi. Modomiki biz bu yerda Alloh uyida o'tiribmiz bitta qo'rg'on, Allohning zikrini qilyapmiz ikkinchi qo'rg'on va Allohning kitobidan dars qilib o'rganyapmiz, biz tamomiy qo'rg'onda o'tiribmiz. Va shuning uchun Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Masjidda mavizani eshitib chiqib ketganimizda yoki namozni bir ado qilib chiqib ketganimizda hamma bir xil xotirjam holatda chiqib ketadi. Siri biz qo'rg'onda edik. Shaytonning vasvasasidan uzoqda edik. Dunyoning mushkulalaridan qalbimiz uzoq bo'ldi. Allohning zikrini qilganimizda qalbimiz orom oldida, ana shu qalbimiz ozuqa, iymonimiz ozuqa olgan holatda masjid tark qilgan bo'ldik.